Assalomu alaykum. Bu video dersde algoritma bilgiler strukturası fanadan ikinci modulünün şu 6. topşırıqqa doğru geliyordu. 6. topşırıq 6. topşırıqını topşırama bana kurtturgalarında Li algoritma asosu da Turkun Simo tarqalış yordamı da en yakın masofanın topş algoritmi tüzüşümüz kere. Bunda manga tushgan savol mana bu 12-chi variant hisoblanadi. Ya'ni mana bu. Bunga man bitta tizim, ya'ni o'sha web sahifa ko'rinishda tuzdim. O'shani ko'rsatmoqchiman. Mana ko'rib turganlaringda hozircha endi code sandbox'da joylashgani uchun bu paddemeni bir iste komediyon havola, lekin bu havolanı koldurama video ostida ham Telegram kanalı açtım. Telegram kanalı hakkında kursatı. Bana kurtturgalarında Telegram kanalı açtım. Uzun da işte koygan videolarımda YouTube'da yine cöyle burama. Bunda bana şundan tulu malumotla çüşüp duradı. Şu malumotla olsalarım mana bir de düzgün web sitemde çün turbutama. Bunda çap tarafta birinci kuzge taşlanıp durgan tablitse. Bunda tablitse de uşa labirintte labirint çıza buladı. Bunda labirintte mana bu kurnuşta sıçkonçağını mana bu pasta yozup koyup ben. Çap tarafta yani sıçkonçağını çap tamamını bile un tamamını bozgan holatta türlü hıl labirintle çizse buladı. Mesela bana mandakı labirint çizeme. Bana indi sonuçta un tarafın bir madde bozsam kızıl nokta ve boşka cöge iki madde bozsam kuk nokta payda bulabdi. Bana şunu yakılıp iki tane noktan talla borçumuz mümkün. İki bana bu un tarafta durgan boş oyna bu matrisanı o şey cadvaldeki tablitsadagi labirintga asoslanib matritsani hosil qilib beradi yoki matritsadan foydalanib jadvalda chizib berish uchun mo'ljallangan qism hisoblanadi. Bunda 30 ga 30 mana bu o'lchami hisoblanadi, balandligi, uzunligi o'sha bo'yiga, eniga uzunligida. Bu jadvalda hozir default holatda 30 30 turibdi. Buni o'zgartirgan holatda mana bu jadvalda hajmini o'zgartirsa bo'ladi. Mana masalan 30 emas 20 qilib mana ko'rib turganlaringdek balandligi o'zgaryapti. Demak, mana bu balandligi mana bu iniga ustunlari mana bu satrlari. Ana endi boyagi holatga qaytarib qo'yamiz. Vazifamizni bajarishga o'tamiz. Resize bu o'shani o'lchamini o'zgartiryapti. Clear tozalab tashlash uchun masalan mana bunday chizilgan labirintlar Clear'da bosa tozala bir ekranda. Cadvalını. Kiyen. Bana bir de set tugmasını işletişten aldım. Birinci cadval hosil kılamız. Kiyen set işlet kılamız. Bana rand'da bozganda yani random sözünü kıskartırıp koydum. Bunda random kılganda bana bir de cadval çıkadı. Labirint çıkadı. Bu labirint yopu labirint. Uşan için bazı bir cöylerini bana bir de uçuşumuz mümkün. Hazır. Mesela. Mana açtım bu kısmını, mana bu kısmını açtım. Xullas, ixtiyoriy xonalarni açış mümkün. Keyin mishkani o'ng tarafi bilan o'sha boshlang'ich va tugash nuqtasini qo'yamiz. Mana ko'rib turganlaringizda. Ana endi bunda get ni bossa, o'sha jadvalda nima chizilgan bo'lsa, o'shani massiv ko'rinishida, ya'ni Python'da aytadigan bo'lsa, list ko'rinishida saqlab olinadi. Bu nima uchun? Aynen mana bu tuzulgan labirintimni saqlab qolish uchun qildim. Bunda get'ni bossa ekranga chiqarib beribdi. Copy'ni bossa kopirovat qilib o'tirmasdan shunda ko'chirib olsa bo'ladi. Masalan, belgilar mana bunda kopirovatni bosishga to'g'ri kelardi. Copy'ni bossa avtomatik ko'chirib beradi. Endi mana bu set tugmasini ko'rsataman. Birinchi jadval tozalab tashlaymiz. Keyin mana bu yerda masalan o'zimiz olib kelib
matritsamızı qo'ydik, bu saqlab qo'ygan. Mana bu set tugmasi bo'lsa, avtomatik chizib beradi. Nimaiki bo'lsa, o'shani saqlab qoladi. Keyin mana bu yerda masalan set qilib mana chizildi. Endi biz BFS'te bostum. Mana ko'rib turganlaringda chizishni boshladi. Yo'l chizishni boshladi. Biroz kutib turamiz. BFS algoritmi bilan DFS solishtirib ko'rsak bo'ladi. Bu BFS to'lqinsimon tarqalish bo'lgani uchun Li algoritmi deb ham yuritiladi. Li algoritmi BFS'ga asoslangan algoritm hisoblanadi. Mana ko'rib turganlaringda yetib bordi manzil. Bizga yetib borishi bilanoq eng qisqa masofa haqida ma'lumot ekranga chop etadi. Mana ma'lumotlar qismida. Mana bu informatsiya o'sha ma'lumotni chiqaruvchi tek hisoblanadi. Ya'ni hozir 30 bitta KT eng yaqini debdi. Endi ortga chizish uchun mana bu back tugmasini bosamiz. Back tugmasini bossa mana ko'rib turganlaringda ketma-ket chizib berdi. Endi mana bu chizilgan holatini ham mana bu get orqali massivda saqlab olsa bo'ladi. Biror joyga ko'chirib faylga joylab qo'ysa bo'ladi. Keyinchalik bundan yana foydalanmoqchi bo'lsa yoki o'zimizda qandaydir Python'da dasturimiz bo'lsa, Python'da dasturga ham joylasa bo'ladi. Mana ko'rib turganlarni endi Clear'da bo'lsam ham mana buni saqlab qo'yib Clear'da bo'lsam ham mana uchib ketdi, lekin mana yerda matritsa bor, ha? Matritsani bu yoqqa yug'idi, mana joylandi, tasavvur qilinglar. Endi mana mana bu setni bossam, avtomatik chizilgan, oldinga chizilgan holatini chizib tayyorlab beryapti. Endi DFS ko'rsatib mana bu yerda clear qilamizda run qilamiz. Yana bitta labirint hosil qilyapti. Mana labirint hosil qildi. Endi mana labirintda yana ikkita nuqta beraman. Mana qizil va ko'k. Endi DFS bo'lsin. Mana DFS ko'rib turganlaringda to'g'ri chuqur chuqur kiryapti. Atrofga yoyilgan yo'q va tezroq topdi. Endi backda bo'lsa, mana ko'rib turganlaringda yo'lni ko'rsatyapti. DFS'da en yakın yolda her doyum ham ko'rsatavermaydi. Lekin bu ham yechim hisoblanadi. Borish mumkin bo'lgan manzilga yetkazuvchi yo'lni ko'rsatadi, lekin eng optimali bo'lmasligi mumkin. Ya'ni mana bu yerda yo'l bo'lishi mumkin. Hozir. Mana bu yerda yo'l bo'lishi mumkin, mana bu yerdan o'tib ketadigan. Eng uzoq yo'ldan ham borish mumkin-da DFS'ga. Keyin bu tizimni ko'rsatdim. Mana masalan afterda after haqida ma'lumot chiqadigan qilganman va hokazo. Keyin agarda bu dasturda ishlashini ko'rib yoki o'zlari qandaydir dastur to'xtatib qo'yaylik. Shu kamchilikni to'g'rilamaganman. Buni chunki to'g'rilash ham hojati yo'q. Bu oddiygina dastur. Xullas mana bunda endi agarda sizlarga kodi kerak bo'ladigan bo'lsa, bu qanday ishlashini kerak bo'ladigan bo'lsa, mana hozir mana turgan joyda mana havolasi turibdi. Ya'ni ekranda bu bitga o'tkazib. Mana ko'rib turganlaringda, mana brauzerda o'ng taraf pastida Open Sandbox tugmasi bor. Open Sandbox'ni bosgan paytlari mana o'sha boyagi labirintdan o'tuvchi algoritmda ishlash o'sha kod qismi sahifada joylangan. Mana ko'rib turibsizlar, bu qismi HTML'da yozilgan. HTML'da mana nima ishlab bo'lgan, bu yuqori qismida asosiy to'xtalib o'tadigan stilni chaqirib olganim va skriptni chaqirib olganim. Skriptni defer qilganim o'sha hamma sahifa yuklan bo'lgandan keyin ishga tushishi uchun qilingan. Qolgan qismida mana bu yerda yuqoridagi yozuv sectionga faqat tablitsani tagini qo'ydim. Bu chunki qo'lda hech kim yozib chiqmaydi hozir bittalab jadvalda. TD tier qilib bittalab. Undan ko'ra o'sha dinamik JavaScript orqali generatsiya qilgan ma'qul. Keyin ikkinchi sectionda esa o'sha tizim bilan ishlash kerak bo'lgan ma'lumotlar joylashgan, ya'ni
yukarıda text box mana text areyamiz. Keyin o'lchamlari va hokazo turli xil funksiyalar kiritib o'tilgan. Keyin ma'lumot qismi mana pastda ma'lumot qismi joylashgan. Buni ham ko'rib tursalaring bo'ladi. Endi JavaScript qismiga o'taman. JavaScript qismida nima qilingan? Hamma kodlar yozilgan. Bu kodlar domlamiz tashigan kod bilan integratsiya qilingan. Aynan o'sha shoxobus domla tashiganlarda BFS bilan ishlovchi algoritm ko'rsatilgandi. O'sha to'lqinsimon. Men bunga ichiga nima o'zgarishlar kiritganimni ko'rsatib o'tmoqchiman. Avvalo boshidan de qisqa qisqa aytib o'tib ketaman. Mana bu qismida o'lchamlari hozir kattartiraman. Mana buni yopib turaman oynani. Xullas mana bu o'lchami, mana bu yerda o'sha tablitsa va text area bilan info anonsini tagini o'sha o'zgaruvchiga olyapman, chunki buni ko'p marta ishlataman, o'shaning uchun olganim ma'qul. Mana bu yerga yozib qo'yamiz, masalan, teglar, zaruriy teglar. Buni hozir saqlab boryapman, buni kirib sizlar ham ko'rsalaring bo'ladi shu havola orqali. Mana bu yerda o'sha labirintda nechiga-necha o'lcham bo'lsa o'sha holatda labirint yaratib olinyapti. Bunga yana labirintda ham yana kamchiliklari bor, buni keyin to'g'rilayman. Mana bu yerda xato qilganim, array yaratyapman, lekin keyingi safar o'chirib tashlaganimdan keyin xuddi shunday yaralmaganda. Buni shu tufayli matritsani katta o'lchamga o'tgan paytda to'liq generatsiya bo'lmaydi. Buni ham to'g'irlab qo'yaman keyin. Demak, labirint matritsasi. Mana bu yerda nollarga o'zlashtirib chiqamiz. Matritsa qiymati nollardan iborat. Ko'rib turganlarni nollardan iborat qilaman. Mana bu qismida boshlang'ich, tugash va qadami, ya'ni boshlang'ich, tugash va qadamlari bu o'zgaruvchilar. Keyin masalan create table bu tablitsani yaratish, jadval yaratish qismi. Bunda to'xtalib o'tirmasam bo'lar. Document create element qilib tier o'sha satrlarini yaratyapti. I satrlarni ichiga ustunlarni kiritib o'tkazyapti CG bilan. Keyin stil beryapman white qilib, oppoqqina qilib stil berib ketyapman. Birato'la keyin o'sha CG'ni tierga o'zlashtirib, tierni table'ga o'zlashtirib, umumiy jadvalni hosil qilib ketyapman. Keyin mana bu yerda listener'da barcha hodisalar buni hodisalarni bittalab yozmasam bo'ladi, chunki bu faqat nomi bilan berilgan. Mana chunki table'ga click hodisasini chap mishkani bosgan paytimiz mana bu hodisa ishlasin debman, ya'ni qora bo'lsa oq bo'lsin, aks holda qora bo'lsin degan hodisa berdim. Chap sichqonchaga, o'ng sichqonchaga esa o'sha kontekst menyuni o'chirib qo'yapmanda, o'sha informatsiya menyusi chiqmayapti, kontekst menyusi chiqmayapti. O'rniga hodisa aytyapmiz, qizil bo'lsa ko'k bo'lsin, aks holda qizil bo'lsin degan qisqartma bilan ko'rsatib o'tayotganman. Keyin bir qancha o'sha knopkalarni hodisalarini olyapman. Keyin mana bu yerda resize boyagi o'lchamini tablitsani o'lchamini o'zgartirganimizdek holat, mana shu yerga boyagi mana labirintni o'zlashtirmasak bo'ladi. Masalan labirintni manday qilib ana shunda dasturimiz to'g'ri ishlaydi. Hozir mana bu yerga qo'yib ketamiz. Mana
o'zlashtirib ketamiz. Endi create table qilyapti va hokazo. Ana endi dastur to'g'ri ishlaydi. Ana endi mana bu yerda clear tozalab olish uchun o'sha jadvalni har bittasini oqqa aylantirib olib va ularni ichida matnlarni o'chirib tashlash funksiyasini qo'shganman bu yerga. Keyin har bir amal bajarilgan paytda pastdan ma'lumotlar ekranga chiqishi uchun ta'minlangan mana bu PE inner text hodisasi bilan o'sha qiymat qaytarish funksiyasi bilan o'sha metodi bilan boyagi ma'lumot qaytaryapman. Keyin mana bu yerda set matrix bilan matrixda jadvalga o'zlashtiryapman. Bu yerda JSON parsdan foydalandim. O'sha satrda kiritilgan satrda massivga aylantirib olish uchun mana bu yerda hodisalar ketgan 0 bo'lsa rangi shunaqa bo'lsin, 1 bo'lsa shunday bo'lsin va hokazo ko'rsatib o'tganman. Qora, oq, ko'k, qizil, sariq uchun ishlaydi. Buni qo'shib o'zgartirsa bo'ladi. Keyin rand matrix. Bunda matritsani random hosil qilishda algoritmi ko'rsatilgan. Bu internetdan olingan. Avtoriga rahmat. Maze o'sha algoritmi deydi. Labirintni generatsiya qiluvchi algoritmlardan biri. Mana bu kodni ichiga qo'shib integratsiya qilib ishlash jarayoni ta'minlab berilgan. Mana bu yerda o'sha hosil qilingan matritsa bo'yicha man o'sha jadvalda chizib olyapman. O'sha labirintda mana ko'rib turganlarda labirintga maze hodisasini o'zlashtirib, keyin o'sha maze'da qanaqa labirint hosil qilingan bo'lsa o'sha white bo'lsin yoki aks holda black bo'lsin deb qora bo'lsin deb ketilgan. BFS on click. Bunda BFS algoritmi ketyapti. BFS'de mana bu nol qilganini sababi yurish. Bitta qidiruv algoritmi ichida ikkita algoritm bitta qilib o'tgan, faqat o'sha qanday qilib sug'urib olish farqi uchun 0 1 qilib ketilganda DFS bilan BFS'ga. Buni ham tushuntiraman nima uchun 0 aynan nima uchun 1 qilinganini. Keyin ma'lumot chiqyapti ekranga. Back bu ortga chizish. Ortga chizishda mana chizish boshlandi deydi-da. Ortga chizish hitadi. Ortga degan metod pastda ochilgan. Uni ham ko'rsataman. End tugash nuqtasidan boshlab o'sha ortga qarab ketadi. Keyin get matrix on click. Bu o'sha matritsaga jadvalda chiqarib beradi. O'sha jadvalda chizilgan suratni matritsaga chiqarib beradi. Mana bu qismida mana tekstariyadan o'zgaruvchi olyapmiz TA degan. Shu yuqorida ham olganman, shart emas bu o'zi asli. Mana yuqorida olganman. Mana ko'rib turganlarni TA olganman, unchalik shart emas. Keyin ochilgan funksiyalarni ko'rib bo'lganimizdan keyin yopib qo'ysak, kodimiz ko'p joy egallamaydi. Tak. Yo'q, hali listenerlarni tugatmagan ekanmiz. Listenerga hali yopmay turamiz. Qolganini yopib turamiz mana bunday. On click resize clear set rand bfs. BFS kurdu. DFS'de kuramız. BFS bilan DFS'de. In the back'te ortka çizir. Yine kuramız. Mana bu get matrix'te kurtturgalandı. Har bittasini endi satrga o'girib olyapman. Buni ham hozir JSON parse bilan qilsam bo'ladi, lekin men shundaylicha qoldirdim. O'sha JSON parse qilib ekranga chop etib yuborsam bo'lardi. Ya'ni stringify to'g'rirog'i o'sha aynan satrga o'girib beradi. Endi qilib qo'yaman, keyin sal optimallashtirish, qisqartirish kerak bo'lsa, hozircha turaversin. May qo'yib qo'y, fix me deb. Mana to'g'rilar ma'nosida. Bunga aytamiz JSON string file string file shunaqa yoziladi. Xullas
string deb qo'yay. Ya'ni o'zim tushunib olaman keyin. Buni ham satrga o'tkazish orqali kodni qisqartirsa bo'ladi. Mana shu bir un qatorli kod bitta satrda bo'ladi. Keyin copy on click, bunda o'sha belgilab bo'yaga ko'chirib olmasligimiz uchun mana bu navigator metodidan, o'sha klassidan clipboard va write text metodiga, ya'ni o'sha tekstariyani value o'zgaruvchisini jo'natyapmiz. Bu degani o'sha qiymatini jo'natyapmiz. Qiymatini o'sha buferga ovoladi. Bu biron bir joyga ko'chirib o'tkazishda qo'l keladi. Shuning uchun qo'shib qo'ydim. Keyin avtor haqida ma'lumot, bu bari kerak, chunki bu aynan man qilgan haqida ma'lumot chiqadi. Buni endi har bir kodda ham avtorini o'zini hurmat qilish kerak, o'sha kim ishlab chiqqan bo'lsa o'sha avtor haqida ma'lumot qoldirilishi kerakda, o'sha olingan kodda kim tomonidan ishlab chiqarilgan bo'lsa. Keyin mana bu yerda function table to array, bunda o'sha yuqoridagi tablitsani matritsaga o'tkazish, ya'ni arrayga o'tkazish ko'rinishda ketyapti. Bu qanday bo'ladi? O'sha ranglar kiritilsa tablitsada ranglar berilgan, fon rangi. Fon rangiga qarab mana bu orqali mana bu table children birinchisi i, keyin ustunlari bo'yi satrlar bo'yicha bo'ladigan bo'lsa mana bu ustunlar bo'yicha g bo'lyaptida, o'shani background color qanaqa rang bo'lsa o'sha 0, 1, 2, 9, 4 ko'rinishida o'zlashtirib ketdi yozdim. Keyin yurish, boyagi BFS DFS ichida yurish degan amal, bu algoritmini domla tashigan ko'rgansizlar. Endi man bunga bitta o'zgarish kiritganim, mana bu tipni kiritdim. Tip qanaqa tipda ishlashi, mana hozir to'rtta tamomiy yurish hodisasida mana bu qismi. Mana bu masalan 0-chisi plus 1 unga, to'g'ri pastga, mana bu tippaga, mana bu unga, mana bu chapga bo'lyapti. Hammasini tekshirib bo'lgandan keyin mana bu exist, o'sha yurish mumkinmi yo'qmi o'shani tekshiradi bu. Keyin mana biz aytmoqchi bo'lgan joyim o'zgartirish, mana bu tip kiritilgan. Agar stack pop qilib olsam bu defaultga to'g'ri keladi. Agar shift qilib olsam bu bfsga to'g'ri keladi. Ya'ni bu birinchi qo'yganini birinchi oladi, stack ko'rinishda bo'lyapti. A mana bunda tipda agar defs qilsa oxir qo'yganini birinchi oladi, ya'ni o'sha qo'ygan ma'lumotni olib ketaveribdi. Shuni hisobiga chuqurlikka qarab ketaveradi dastur. Keyin o'sha animatsiya bo'lib bizga sekinroq ko'rinishi uchun mana bu funksiyani qo'yganman, o'sha set timeout metodi hisoblanadi. Bunga o'zini o'sha rekursiv set chaqirib olsin 10 millisekundda, ya'ni buni sizlar uzaytirib animatsiyani sekinlashtirsalaring bo'ladi. Bu ko'p joylarda qo'l keladi, endi bu yoqda ishlatganman. Boya 1000 millisekundida mana buni qaytarib 100 ga tushirib qo'ydim. Buni yozib o'tirmayman, kommentariya bildirib mana pastki qismiga o'tamiz. Pastdan nima, endi ortga yurish. Ortga yurishni o'zim yonidan qo'shdim, buni kodini yozib. Bu ya'ni o'sha raqamlar chizilgan doskaga uni ortga qarab yurish uchun, ortga eng yaqin yo'lda chizib berish uchun mana bu undan foydalanganman. Bu ham xuddi DFS ga o'xshagan, DFS ga. Bunda o'sha kichik raqamni topganda ichkariga qarab yurib ketaveradi. Ya'ni mana bu yerda TD inner tekstda o'sha qanaqa raqam bo'lsa, o'sha n unga kelgan bo'lsa, unga teng bo'ladigan bo'lsa davom etib ichkariga kiryapti. Ya'ni yana rekursiya takrorlanyapti, yana ortga yuryapti. Xullas ichma ich funksiya bo'lgani uchun mana bu borgan sari manzilga qarab ketaveradi. Bu yerda ham set timeout qilganman, ya'ni o'sha animatsion sekund ko'rsatishi uchun ortga yo'l chizilishini. Keyin yuqoridagi barcha mana bu create table, tablitsani yaratish va listener funksiyalarni mana bu main funksiyasida chaqirib, main funksiyasini o'zini chaqirib qo'ydim. Bu o'sha kodni
ishlashini tezroq boshqarish uchun shunaqa alohida funksiya qildim va birovga tushuntirib berishda ham qulay bo'ladi. Mana sal ko'p bo'lsa ham shu kod haqida ozroq tushuncha berdim. CSS'ini ko'rsatdim. Endi HTML'ini ko'rsatdim. Endi esa CSS'ni ozroq ko'rsataman. CSS'da uncha ko'p ish bajarilmagan. Bunda body tipiga, body o'sha tagiga o'sha margin beryapti. Yuqori o'lchami, border'ı, padding o'sha ichki o'lchami hammasini 0 qilib beryapman chunki menga ortiqcha o'lcham kerak emas. Keyin min height bu unchalik shart emas, lekin buni ham berdim. Bu boyagi background o'sha stranitsani bo'yini, ya'ni uzunligini ko'rsatib beradi. Keyin text origin center qilgandim, o'sha hamma matnlar markazdan joylashsin dedim. Keyin table ning barcha elementlar bilan qo'shib ularga hodisalarga o'sha collapse o'sha anavi orasida oralig'ida hech qanday masofa bo'lmasin, borderga o'sha kontur qanday chizilsin o'shani kiritdim. Mana bir piksel solid dedim, black dedim, marginlar bilan padding 0 berardim. Keyin endi bu qo'l uchida tez-tez yozilgan narsalar endi unchalik ahamiyati yo'q. Mana width height 17 piksel berdim. O'sha o'lchami har bitta katakchani padding font size ko'rib turganlarda bu o'lchami boyagi ichki o'lchamlari. Mana buni berib qo'yishim shart emas edi o'zi asli. Chunki mana bular berilgandan keyin o'zi shu o'lchamda joylashadi. Buni ham keyin to'g'irlab qo'yaman. Sectionga ham mana bu ko'rinishdagi qiymatlar berib chiqdim. Bunda man ko'rib turganlarimda faqat farq qilyapti. Mana bu display endi inline block qildim. Boyagi stranitsada o'ng tarafida tursin yoki pastiga tushib qolsin, o'shani qilish ekranga sig'may qolsa. Xullas bu narsaga uncha to'xtalmayman. Mana min versam boshqa. Keyin mana bu yerda sarlavha shu paddingga sal kamroq bo'lsin dedimda, marjinda esa 5 piksel qildim chunki ko'p joy egallab turibdi. Xullas shundan iborat kod. Endi man o'zimda zadachamni ko'rsatay. Mana bu manga topshirilgan bo'lsa, buni manda saqlab qo'yganman readme faylga. Hozir mana ko'rib turganlarni readme faylga bu javobi, o'ylashimcha bu javobi mana kirituvchi qiymatlar saqlab qo'yganman. Mana shunday saqlab qo'ysalaring bo'ladi. Mana shuni olamizda mana bu yerga tashlaymiz. Mana tashladik. Endi setda bo'lsa mana chizib beradi. Bu manga tushgan topshiriq. Hamma shunday qilib bajarsa bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsalaring. Xullas davom etamiz. Mana bu qismda hamma shunday qilib bajarsa bo'ladi topshiriqni. Endi o'zlarining jadvallarini chizib uni get qilib koddan saqlab qo'yasizlar. Keyin mana bu qismga mana BFS'da bo'lsamiz o'sha Li algoritmi bo'yicha to'lqinsimon tarqalish mana ko'rganlarimda ketdi. Buni yaqinlashtirib ko'rsatadigan bo'lsa mana ko'rib turganlarimda raqam ketyapti. Sal yaqinlashtirsa ham bo'ladi. Bizga yetib borishi bilan mana bu yerda started BFS o'rnida matn chiqadi, ya'ni o'sha qancha uzoqlikkacha borganligi haqida ma'lumot chiqadi. Buni kutib turamiz. Mana ko'rib turganlarning hammasiga bordi. Endi mana bu yerda kursi ma'lumot chiqdi. Eng qisqa masofa 41 degan ma'lumot chiqdi. Endi buni biz o'sha mana bu hammasi chizib olindi. Endi biz vizualni ortga qaytishini ko'rmoqchimiz. Mana bunday eng qisqa yo'lda ko'rsatuvchi grafik ko'rmoqchimiz. Unga biz mana back deb bossak, ya'ni ekranni uzoqroq qilaman.
mana zo'r holatga keldi. Endi mana bu back deb bossam, ya'ni ortga bossam, mana ko'rib turganlarni avtomatik chizib beradi. Eng qisqa masofani ko'rganlarni chizib berdi. Endi biz buni o'sha javobini saqlab olsak bo'ladi. Ya'ni mana get deb bossak, mana chizilgan holatda saqlaydi. Copy deb bossamiz, avtomatik saqlab berdi. Endi buni o'zimizga tashib olamiz, mana tashib olganman. Buni keyinchalik yana ishlatsa bo'ladi. Chunki mana hozir o'chiramiz. Mana set deb bossam, mana avtomatik chizib beradi. Ko'rganlaringizda o'sha vazifani saqlab qolish imkoniyati qo'shilgan. Endi mana bu yerda clear qilay. Jadvalni o'chiray. Mana bu yerda masalan mango 20 ga 50 o'lchamli matrisa labirint chizish kerak deydi, deymiz. Masalan resize qilaylik. Endi rand qilaylik. Boya bitta kamchiligi bor dedim, o'sha narsani orada videodan to'g'irlab ketdi. Qani o'sha narsa qanday o'xshar ekan? Mana kamchiligi hali ham to'g'irlanmadi. Buni yanada ko'rib chiqaman. Bu aynan o'sha eski matritsani o'lchami bo'yicha hisoblab chiqyapti. Bunday bo'lishi kerak emas o'zi asli. Mana bu yerlargacha chiqishi kerak. Lekin mana qo'lda ishlayapti bu narsa. Xullas, video shundan iborat edi. Qandaydir takliflar, qandaydir savollar bo'ladigan bo'lsa, Telegram yoki o'sha YouTube'dan kanalga yozsalaring bo'ladi. Rahmat. Ko'rganlaring uchun.